أن قلبي للمدينة لرسول الله. La'natga uchragan Fir'avnning mumiyolangan jasadi. Ko'hna dunyo tarixiga qiziquvchilar qadim Misrda o'zini xudo deb e'lon qilgan Fir'avnning qilmishlarini yaxshi biladilar. Tarixchi Gerodotning so'zlariga ko'ra, qadimgi Misr xalqi mistitsizm va ezoterizmga berilgan kishilar bo'lgan. Ular buzuq bir dinga, ko'p xudolikka e'tiqod qilar edilar. Fir'avn so'zi esa bir paytlar Misr hukmdorlarining saroyiga nisbatan qo'llanilar edi. Vaqt o'tishi bilan bu so'z Misr podshohlarining unvoniga aylanib ketdi. Misrliklarning bid'at xurofotlari shu darajaga yetdiki, ular Fir'avnni xudoning yerdagi simosi deb hisoblay boshladilar. Misrliklarga payg'ambar etib Hazrati Musa alayhissalom yuborildilar. Hazrati Musa alayhissalom Alloh taoloning amri farmoniga binoan misrliklarni shirk va zalolatdan qaytib, yakka Allohga sig'inishga da'vat qila boshladilar. Ammo Fir'avn Allohning elchisiga tuhmat va bo'xtonlar yog'dirib, İlohiy da'vatdan keskin bosh tortdi. Takabbur Fir'avn Alloh taoloning saltanatini tan olmadi, hidoyatdan g'ofilligicha qoldi. Fir'avn Musa alayhissalomga va u kishiga ergashgan Bani Isroil qabilalariga qattiq bir zulm o'tkaza boshlagan bir paytda Alloh taolo o'z rasuliga va unga ergashganlarga Misrdan chiqib ketishga vahiy orqali ruxsat beradi. Musa alayhissalom qavmlari bilan yo'lga chiqqanidan xabar topgan Fir'avn katta bir qo'shin bilan ularni ta'qib etadi. Hazrati Musa alayhissalom va u kishining odamlari bu ta'qibdan qutulish uchun Allohning izni bilan Qizil dengiz qirg'og'igacha kelishadi. Oldinda dushman kabi dengiz, ortda esa dengiz kabi dushman. Shunday bir og'ir vaziyatda ilohiy vahiyga binoan Hazrati Musa alayhissalom hassalarini dengizga uradilar. Shu vaqt Allohning irodasi ila suv ikkiga bo'linadi. O'rtada yo'lak hosil bo'ladi va Musa alayhissalom odamlari bilan bu yo'ldan sog'-omon o'tib olishadi. Fir'avn va uning qo'shini dengiz suvining ikkiga ajralgani mo'jizasini dahshatli hayronlik bilan ko'radi. Lekin baribir kin va adovat g'olib chiqib, ular dengizdan ochilgan yo'ldan ta'qibni davom ettiradilar. Lekin qo'shin yo'lning yarmiga yetganda, dengiz suvi Allohning amri bilan qaytadan birlashadi va to'lqin butun boshli qo'shinni va Fir'avnni o'z domiga tortadi. Yunus surasining 90-oyatida bu hodisa quyidagicha bayon etilgan. Biz Bani Isroilni dengizdan o'tkazganimizdan keyin ularga zulm zo'ravonlik qilish uchun Fir'avn va uning lashkarlari quvib yetdi. Endi unga, ya'ni Fir'avnga dengizda g'arq bo'lish payti yetganida esa u hech qanday iloh yo'q, magar Bani Isroil iymon keltirgan zot Allohgina borligiga iymon keltirdim. Men musulmonlardandirman dedi. Lekin Haq taolo shu paytgacha o'zini xudo deb da'vo qilib kelgan Fir'avnning bu iymonini tavba tazarrusini qabul qilmadi. Keyingi oyat karimada shunday deyiladi. Endiya, axir sen ilgari, ya'ni shu paytgacha itoatsizlik qilgan va buzg'unchi kimsalardan bo'lgan eding-ku va suvga g'arq qilib yuboriladi. Bu hodisa bo'lib o'tgan kun Muharram oyining 10-siga to'g'ri kelgan. Bu kun Ashuro kuni deyiladi. Nabiy sollallohu alayhi va sallam, Ashuro shunday yaxshi kundirki, bu kunda Alloh Bani Isroilni dushmanlaridan qutqargan. Shu bois Musa alayhissalom bu kunda roza tutgan. Men Musoga ko'proq haqliroqman dedilar va u kunda roza tutib, odamlarni ham uning rozasini tutishga buyurdilar. Yunus surasining 92-oyatida esa voqeaning davomi bunday bayon etiladi. Ya'ni suvga g'arq bo'lgan Fir'avnga Alloh taolo, "Mana bugun o'zingdan keyingi kishilarga oyat ibrat bo'lishing uchun sening jasadingni qutqaramiz." Dar haqiqat, ko'p odamlar bizning oyatlarimizdan g'ofildirlar. Ya'ni ulardan ibrat ololmaydilar deb xitob qiladi. Ha, Qur'oni Karim haqdir va haqiqatdir. Oyatlarda g'oyat aniq bayon etilgan Fir'avn hodisasi bunga yaqqol misol va kishini lol qoldiradigan isbotdir. Chunki oradan necha asrlar o'tgach, o'xshashi yo'q bu jasadni, 3000 yillik bir mo'jizani Alloh taolo ibrat sifatida bizga ko'rsatib, asrimiz sohillariga chiqarib qo'yibdi. Oyat karimida Fir'avnning jasadi kelgusi avlodlarga ibrat bo'lishi uchun saqlanib qolinishi, ya'ni uning jasadi chirmasligi, buzilmasligi aytilgan. Darhaqiqat Fir'avnning mumiyolangan jasadi bugungi kunda Qohira muzeyida Fir'avnlar sag'anasida saqlanmoqda. Bu nodir eksponat muzeyga tashrif buyurganlar uchun tarixiy ibrat sifatida namoyish qilinmoqda. Qur'oni Karimda zikr qilingan va 14 asr muqaddam insoniyatga nozil qilingan haqiqat ana shunday tasdiqlandi. Londondagi mashhur Britaniya muzeyini tomosha qilganlarni hayratga soladigan va e'tiborni tortadigan yana bir ko'rgazma bor. U oyna ichida saqlanayotgan sajda holatida qotgan bir insonning jasadidir.
Shunis hayratlanarliki, bu jasad bo'limdagi boshqa jasadlardan keskin farq qiladi. Mumiyolanmagan, dorilanmagan, shunga qaramay barcha a'zolari o'z holicha saqlangan. Hatto jasadning sarg'aygan sochlari va soqollari ham bemalol ko'rinadi. Jasadlarning bir necha haftadayoq batamon buzilishi ma'lum haqiqat. Biroq ajabo, oradan 3,5 ming yil o'tgan bo'lishiga qaramay, bu jasad nechun chirimagan va buzilmagan? Hatto mumiyolangan jasadlar ham ma'lum vaqt o'tgach buzila boshlaydi. Buni fan isbotlagan. Unda bu jasadning buzilmagani siri nimada? Bu sirni bizga muqaddas kitobimiz, Qur'oni Karim oyatlari ochib beradi. Shu asnoda Qur'onimizning betakror muqaddas mo'jiza ekanligi yana bir bor isbotlanadi. Jasad topilgan joy ham kishini nihoyatda hayratda qoldiradigan mo'jizaning butkul isbotiga yetarli dalildir. Gap shundaki, jasad hodisa bo'lib o'tgan Qizil dengiz sohilidagi Jabalayn degan joydan topilgan. Va ingliz tadqiqotchilari uni qizgan qumlar orasidan chiqarib olib, o'z o'lkalariga olib ketganlar. Jasadning yoshini aniqlash uchun olib borilgan tadqiqotlar natijasida bu jasad eng kamida 3000 yillik tarixga ega ekanligi aniqlandi. Bu esa u odam Hazrat Musa alayhissalom davrlarida yashab o'tganini ko'rsatadi. Faqat sajda holatidagi bu jasadga qarab, bizlar ibrat olishimiz va yolg'iz Robbimizga sajda qilishimiz kerak. Fir'avn va uning lashkarlari boshiga tushgan ofatlar. Fir'avn va uning atrofidagilar o'zlarining shirk e'tiqodlarida shu qadar o'jarlik bilan qattiq turib oldilarki, hatto ular payg'ambarni ochiqdan-ochiq mazah qilishib, yolg'onchiga chiqardilar, jonlariga qasd qildilar. Alloh taoloning bir u borligiga kufr keltirdilar. Oyat karimalarda Alloh taolo bu zolim qavmni insofga chaqirish uchun turli xil balo ofatlarga giriftor qilganligi xabar qilingan. Biz ularning ustilariga to'fon, chigirtka, bit, baqa va qon balolarini bizning qudratimizga dalolat qiladigan ochiq oyat mo'jizalar qilib yubordik. Lekin ular kibru havo qildilar va jinoyatchi osiy qavm bo'ldilar. A'rof surasi 133-oyat. 19-asrning boshlarida arxeolog olimlar qadimgi Misr saltanatining o'rta davrlariga mansub bo'lgan Ipuvera papirusini topib oldilar. Papirusdagi iyerogliflarning mazmuni aniqlangach, ulardagi ma'lumotlar Qur'oni Karimda kelgan tarixiy ma'lumotlarning ayni haqiqat ekanligini to'liq tasdiqladi. Qadimgi Misrda butparast qavm boshiga yog'ilgan balo-ofatlar Qur'oni Karimda qanday tafsirlangan bo'lsa, Ipuvera papirusida ham aynan shunday bayon qilingan edi. Ipuvera papirusida shunday deyilgan: "Ofatlar butun mamlakatni o'z domiga tortdi. Hamma yoq qonga to'la edi. Daryo qon bo'lib qoldi. Kechagina o'z ko'zlarim bilan nimaiki ko'rgan bo'lsam, barchasi yer bilan yakson bo'ldi. Yerlar bo'mbo'sh bo'lib qoldi. Xuddi haydab tashlangandek turardi. Misrning quyi saltanatining kuli ko'kka sovrildi. Butun saroy huvillab qoldi. Qo'l ostimizdagi barcha narsa halok bo'ldi. Bug'doy ham, arpa ham, g'oz va baliqlar ham. Misrning yuqori saltanati qurg'oqchilikdan halok bo'ldi. Odamlar yashaydigan joylar bir zumda xarobaga aylandi." Xomon va qadimgi Misr yozuvlari. Qur'oni Karimda Fir'avndan tashqari uning yaqin xizmatkorlaridan biri Xomonning ismi ham tilga olinadi. Ammo qizig'i shundaki, Tavrotda Musa alayhissalom va u kishining hikoyalari zikr qilingan joyda Xomonning ismi zikr qilinmagan ekan. Qur'onda bizga nozil qilingan ma'lumotlar bir necha asrlar o'tgach arxeologik kashfiyotlarda tasdiqlandi. Olimlar 18-asrning o'rtalarigacha qadimgi Misr yozuvlarini o'qish sirini bila olmadilar. Chunki bu til ming yillar davomida o'lik til hisoblanib kelar, uni o'qish usullari ham saqlanib qolmagan edi. 1799-yilda, miloddan avvalgi 196-yilda yozilgan toshdagi bitiklar topilganidan so'ng, olimlar Misr iyerogliflarining mazmunini ochishga muvaffaq bo'ldilar. Iyerogliflarni o'qish imkoniyati tug'ilgach, tarixchi olimlar qadimgi Misr tarixi haqida deyarli to'la ma'lumotga ega bo'ldilar. Ma'lum bo'lishicha, Qur'oni Karimda zikr qilingan Fir'avnning xizmatkorlaridan birining ismi bo'lgan Xomon so'zi ham bu yozuvlarda bor ekan. Bundan tashqari, ushbu tarixiy yozuvlarda Xomon Fir'avnning sodiq ayonlaridan biri bo'lganligi ta'kidlangan. Tirsimi ma'lum bo'lgan iyerogliflar asosida tuzilgan yangi qirollik kishilari lug'atida Xomon g'isht pishiruvchi ustalar ustida nazoratchi sifatida sanab o'tilgan. Buning diqqatga sazovor joyi shuki, oyat karimalarda Fir'avn Xomonga ulkan minora qurish haqida buyruq berganligi aytiladi. Fir'avn bu minoraning zinapoyalari bo'ylab osmonga, Xudoning huzuriga ko'tarilmoqchi bo'lgan. Arxeologik qazilmalarda aniqlangan ma'lumotlar Qur'oni Karim oyatlariga to'la mos keldi. Fir'avn: "Ey odamlar, men sizlar uchun o'zimdan boshqa biron iloh borligini bilgan emasman. Bas, sen ey Xomon, loyni pishirib, g'isht quyib,
men uchun bir baland qasr bino qil. Shoyatki men uni ustiga chiqib, Musoning xudosini ko'rsam, albatta men uni yolg'onchi kimsalardan deb o'ylamoqdadirman, dedi. Qasos surasi 38-oyat. Qur'oni Karimda qadimgi Misr zodagonlaridan biri bo'lgan Xomonning ismi zikr qilinishi muqaddas kitobimizning ilohiy manba ekanligini yana bir bor isbotlaydi. Zero unda ko'plab noyob tarixiy ma'lumotlar borki, asr saodatda bu ma'lumotlar haqida hech kimda hech qanday aniq ma'lumot yo'q edi. Alloh bilguvchiroq. Agar videoni manfaatli deb bilsangiz, uni ko'pchilikka yetib borishiga va ko'pchilik manfaat olishiga o'z hissangizni qo'shish uchun like bosishni, yaqinlaringiz bilan ulashishni hamda izohda fikr qoldirishni iltimos unutmang. Madina Studio TV, ilm ila iymon sari yo'l.